har qanaqa munosabat sekin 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 bir chiroyli san'at asari darajasiga kela oladi marmar toshini oling marmar toshidan haykaltaroshlar chiroyli bir san'at asarini yarata olishadi va mana shu aslida biz ham xoh erkak bo'laylik xoh ayol bo'laylik munosabatimiz ustida haykaltaroshlar sifatida ishlashni o'rganishimiz kerak va u sekin sekin astalik bilan amalga oshadi